O'tgan galdagi videomizda sizlar bilan chet elda o'qish uchun qanday hujjatlar kerakligi haqida gapirib o'tdik. Keling, bu galdagi videomizda aynan qaysi mintaqalarda o'qishingiz mumkinligi haqida gaplashib o'tamiz. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlarni yana Profi qish YouTube kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Demak, keling, bu galgi videomizda umuman dunyodagi barcha mintaqalarni bizga o'qishga qanchalik mosligi haqida gapirib o'tamiz. Bu shunchaki yuzaki tahlil bo'ladi. Keyingi galdagi videolarimizda albatta birma-bir alohida har bir davlatni tahlil qilib, u yerda o'qish sharoitlari hamda o'qishga ketish xarajatlari, shu kabi savollarga javob berishga harakat qilamiz. Aytaylik, siz chet elda o'qimoqchi bo'lsangiz, degan bo'lsangiz, albatta qaysidir mintaqada o'qishingiz kerak. Osiyodami, Yevropadami, yoki bo'lmasam Avstraliyadami, yoki bo'lmasam Amerika qit'asidami. Demak, mana shu sizga tanlovlar bor. Keling, birinchi Osiyodan boshlaymiz. Agarda siz Osiyoda o'qimoqchi bo'lsangiz, Osiyo davlatlarida eng ko'p o'qishga ketish uchun nima deydi, mashhur bo'lgan davlatlardan bular albatta Koreya, Yaponiya, Xitoy, Malayziya kabi davlatlar juda ham ommalashgan, chet ellik talabalari bilan ommalashgan desak bo'ladi. O'zbek talabalari aynan mana shu davlatlarda anchagina ko'p. Bundan tashqari, to'g'ri, albatta boshqa davlatlar ham mavjud, ammo lekin eng ko'p o'zbek talabalari boradigan hamda siz o'qishingiz uchun imkoniyatlar ko'p bo'lgan shaharlar mana shu shaharlar hisoblanadi. Men o'zim ham 5 yil davomida chet elda o'qiganman, aynan Janubiy Koreyada bo'lganman. Aytaylik, siz agarda Janubiy Koreyaga, Yaponiyaga yoki Xitoyga bormoqchi bo'lsangiz, Malayziyaga bormoqchi bo'lsangiz ham, shuni bilingki, ikkita til o'rganishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni bittasi ingliz tili, ikkinchisi o'sha davlatning tilini ham bilishingiz kerak. Bu endi aynan majbursiz degani emas, ammo universitetdan tashqari holatda kunlik hayotingizda aynan o'sha davlatning tili kerak bo'ladi. Agarda siz Malayziyaga borsangiz, ingliz tili tashqari malay tilini ham bilishingiz kerak. Yoki bo'lmasam Koreyaga o'qishga boradigan bo'lsangiz, ingliz tilidan tashqari koreys tilini ham bilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda siz o'zingizning o'zbek tilingizdan tashqari yana qo'shimcha ikkita tilni bilishingizga to'g'ri kelar ekan. Ana endi keling, keyingi mintaqaga o'tamiz. Bu Yevropa mintaqasini nisbatan oladigan bo'lsak, Yevropa mintaqasida bir yaxshi tomoni bor. Yevropa mintaqasida turli xil davlatlar bo'lganligi sababli u yerda ham ingliz tilidagi davlatlar bor, hamda ingliz tilida bo'lmagan davlatlar bor. Shu sababli ham agarda siz Yevropada aynan masalan aytaylik Angliyaga o'qishga boradigan bo'lsangiz, u yerda sizga nisbatan ikkita tillik shart emas. Ya'ni bitta ingliz tilini bilsangiz bo'ldi, yetadi. Ya'ni o'zbek tili hamda ingliz tili, tamom. Sizga ortiqcha qanaqadir o'sha til bilishingiz shart bo'lmaydi. Sababi Angliyada bu o'sha ularning ona tili bu ingliz tili hisoblanadi. Shu sababli ham sizga nisbatan u yerda hayotga moslashishingiz osonroq kechadi, talaba sifatida ham, oddiy inson sifatida ham. Ana endi o'sha Yevropa mamlakatlaridan boshqa, mana Angliyadan boshqa davlatlarni tanlaydigan bo'lsangiz, masalan aytaylik, Fransiya, Germaniya, Estoniya, Latviya, Litva kabi turli xil boshqa davlatlarni tanlaydigan bo'lsangiz, o'sha davlatlardagi tilni ham bilib qo'yishingiz kerak. Aytaylik, masalan, Germaniyada ko'pgina tanishlarim, o'rtoqlarim o'qiydi. U yerda siz ingliz tilini bilan borganingizdan tashqari, baribir nemis tilini bilishingiz kerak. Agar biror joyda ishlamoqchi bo'lsangiz ham, yoki bo'lmasam universitetlarda ham juda ko'p joyda sizda baribir nemis tilini talab qilishadi. Yoki aytaylik, Fransiyada, mana yaqinda bir kursdoshim magistraturasida o'qib keldi Fransiyada. Unda ham ko'p joylarda baribir fransuz tili talab etiladi. Ya'ni albatta siz Fransiyada bo'lganingizdan keyin ingliz tilini bilganingiz bilan baribir siz fransuz tiliga ham ehtiyoj tug'iladi. Shu sababli, demak, mana shu jihatlarni e'tiborga olishingiz kerak. Yevropa mamlakatlarida ham boryapsizmi? O'sha mamlakatda aynan qaysi til ko'proq ishlatiladi? Ingliz tilmi yoki boshqa tilmi? Yoki aytaylik, oddiygina o'sha Moskva yoki mana Rossiyaning bir qismi hisoblangan shahar Moskva ham Yevropaga kiradigan deb hisoblasak, u yerda ham masalan siz ingliz tili emas, demak rus tili. Xuddi shunaqa sifatda siz qaysi mintaqaga o'qishga borayotgan bo'lsangiz, birinchi e'tibor beradiganingiz, demak, til hisoblanar ekan. Aytib o'tgandek, Osiyoda ham demak ikkita tillik kerak, Yevropada davlatingizga qarab ikkita til yoki bitta til kerak bo'lishi mumkin ekan. Ana endi keling, keyingi mintaqaga o'tamiz. Bu ham anchagina o'zbek talabalari orasida ommalashgan mintaqalardan biri, bu Avstraliya.
Ya'ni Avstraliyada ham chet elga o'qishga ketadigan talabalar ko'p topiladi. Aynan O'zbekistondan Avstraliyaga boradigan. Avstraliyada yaxshi tomoni, eng yaxshi tomoni bu yana bitta o'sha bitta tillik. Ya'ni siz ingliz tilini bilsangiz bo'ldi yetadi. Albatta endi ularning aksenti biroz boshqacharoq. Ochig'i Amerikaninkidan anchagina farq qiladi US aksentdan ko'ra. Shu sababli ham u yerda borganingizda biroz aksentga chalishingiz mumkin, ammo umuman olib qaraydigan bo'lsak, u yerda ingliz tili. Siz demak, o'sha bitta tilni bilsangiz yetadi. Avstraliyada boradigan bo'lsangiz. Ammo shu narsani hisobga olib qo'yingki, Avstraliya nisbatan uzoqroq mintaqa bizdan ko'ra. Shu sababli ham u yerga borib kelish biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Bundan tashqari, yana Avstraliyada prямой, ya'ni bittada uchib ketadigan samolyot yo'q. Siz O'zbekistondan Malayziyaga, Malayziyadan keyin Avstraliyaga uchishingizga to'g'ri keladi. Ayni kunlarda COVID sababli, ya'ni mana shu pandemiya sababli Avstraliyaga vizalar berilishi juda ham nima deydi, qiyinlashgan nisbatan. Ammo baribir Avstraliya ham juda ham o'qish uchun yaxshi joylardan biri hisoblanadi. Ammo shu narsani yana bir hisobga olib qo'yishingiz kerakki, u yerning iqlimi biznikidan tubdan farq qiladi. Bu narsani ham hisobga olish kerak, chunki ba'zida aytib qolishingiz mumkin, iqlim qanchalik ta'sir qilishi mumkin bizga deb. Bu ko'p ta'sir qiladi, o'zim guvoh bo'lganman. Sababi siz endi aytaylik O'zbekistondan boshqa davlatga bordingizmi, siz birinchi o'rinda moslashishingiz kerak bo'lgani bu iqlim, ya'ni tabiat hisoblanadi. Avstraliyada teskari deganimiz sababi, masalan, O'zbekistonda qish bo'lsa, Avstraliyada yoz bo'ladi. Avstraliyada yoz bo'lgan vaqtda O'zbekistonda qish, mana shunaqa. Ya'ni bizga nisbatan teskari ob-havo bo'ladi. Aynan u mintaqada. Shu sababli ham siz yozda uchib ketayotganingizda futbolkada samolyotga o'tirib, kurtkada samolyotdan tushishingizga to'g'ri keladi Avstraliyada. Mana shunaqa holat. Ana endi keling, eng ommalashgan, eng ko'pchilik borishini xohlaydigan mintaqa, ya'ni Amerika mintaqasini ma'lumotlarini beramiz bu haqida. Amerika mintaqasida siz borishingiz mumkin bo'lgan, umuman chet ellik talabalar borishi mumkin bo'lgan eng asosiy ikkita davlat bor. Bu AQSh hamda Kanada. Bu ikkala davlat ham eng rivojlangan davlatlardan hisoblanadi. Shu bilan birga bu ikkala davlatga o'qishga ketish ham ikkalasi ham juda ham yaxshi natija desak bo'laveradi. Amerikaga ham, Kanadaga ham. Yana bir yaxshi tomoni, bu ikkala davlatda ham sizda faqatgina ingliz tili talab qilinadi. Shu sababli siz unaqa qiynalmaysiz. Shu narsani hisobga olib qo'yish kerak. Keling, Kanadaga bormoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, sizga ham ingliz tili, ham fransuz tili ham foyda beradi. Ya'ni fransuz tili bilan ham siz Kanadaga borishingiz mumkin. Kanadada ko'pchilik fransuz tilini ham biladi. Shu sababli agarda siz aytaylik ham ingliz tilini ham fransuz tilini bilsangiz, Kanada sizga yana ham qulayroq joy bo'lishi mumkin. Ammo bu degani, masalan, xohlasangiz fransuz, xohlasangiz ingliz tili bilan ketishingiz mumkin-da anaqada Kanadaga. Shu sababli ham u o'zingizning tanlovingizga bog'liq hisoblanadi. Ammo ingliz tilini bilsangiz ham yutqizmaysiz. Shu shunchaki ingliz tili bilan ham bemalol borishingiz mumkin. Ammo Kanadani ham o'sha iqlim jihatdan nazarda olib qo'yish kerak. Kanada iqlim jihatdan nisbatan sovuq mintaqa hisoblanadi, mamlakat hisoblanadi. Shu sababli ham agar Kanadaga o'qishga topshirayotgan bo'lsangiz, albatta o'sha nima qalin kiyimlaringizni kiyib, aynan sovuq havoga moslashgan holatda, o'rgangan holatda borish harakat qiling. Sababi u yerda albatta doimiy ravishda ko'proq qish mavsumiga duch kelasiz. Nisbatan Kanadaga ham viza olish qiyinroq hisoblanadi. Shu sababli ham IELTS'laringizni ham ballaringizni yuqori qilib Kanada universitetlariga topshirsangiz, bu sizga albatta foydali bo'ladi. Ana endi Amerika haqida, ya'ni AQSh haqida gapiradigan bo'lsak, AQSh davlati bu chet elda o'qish uchun eng nima deydi, top universitetlar mavjud bo'lgan mamlakatlardan biri hisoblanadi. Bu shubhasiz. Albatta, agar sizning sharoitingiz bormi, bilimingizga ishonasizmi, shu bilan birga cho'ntagingizga ham ishonasizmi, albatta AQSh'ni tanlayverish kerak. Nima uchun bunaqa dedim? AQSh'da ta'lim nisbatan qimmat hisoblanadi. Aytaylik, Janubiy Koreyada top 100 talikka kirgan universitetlar ham, masalan aytaylik, Seoul National University yoki bo'lmasam Yonsei, Korea, KAIST kabi universitetlar ham, ularda bir semestr uchun o'rtacha 3000 yoki 5000 to'lashingiz mumkin uzoqda. Bu degani, masalan, yiliga o'rtacha 5000 dan 10000 gacha kontrakt to'lashingiz mumkin uzoq. Undan qimmat emas-da asosan. Koreyada ham, Yaponiyada ham pasti shunaqa. Yevropada nisbatan qimmatlashib boradi, Avstraliyada nisbatan qimmatroq, ammo Amerikada juda ham qimmat. O'qish narxlari Amerikada juda ham qimmat. Ya'ni yiliga
10000 dollardan kam bo'lgan o'qishlarni siz topishingiz juda ham qiyin. Albatta, scholarship yutsangiz qandaydir ma'noda siz o'sha grantni yutib ketishingiz mumkin. Ammo Amerikaga, ayniqsa bakalavrga 100% lik grant yutib olish bu imkoniyati juda ham kamroq. Uning uchun siz juda ham kuchli darajada qanaqadir sertifikatlaringiz bo'lishi kerak. O'sha IELTS sertifikatlaringiz kuchli bo'lishi kerak. Shu bilan birga SAT hamda GPA-laringiz o'tgan galdagi videoda aytib o'tgandim-ku, kerakli hujjatlar. O'shalarning hammasi eng zo'r darajada bo'lishi kerak. Shunda ham lekin bakalavr uchun 100% lik scholarship yutib olishni sizga hech kim garantiya bera olmaydi. Ammo harakat qilsangiz, albatta siz qanaqadir ma'noda natijaga erishasiz. Demak, agar siz AQSh tanlaydigan bo'lsangiz, AQSh da juda ham ko'p universitetlar bor, juda ko'p. Shu bilan birga u universitetlarning ko'pchiligi o'sha top reytingga kirgan hamda o'sha birta tomoni qimmatroq ekan. O'shanga tayyorlanib siz AQShga topishingiz mumkin. Shu bilan birga aytib o'tish kerakki, AQShga viza olish nisbatan qiyinroq, ammo aytaylik, agarda siz o'sha nufuzli universitetga kirsangiz, ya'ni mentalikka kirgan universitetga kirsangiz hamda kontrakt pulini to'lagan bo'lsangiz, siz albatta viza olasiz. Sizni viza olish ehtimolingiz juda ham yuqori bo'ladi. Lekin agar aytaylik siz nisbatan ancha darajasi past bo'lgan universitetga kirsangiz hamda kontrakt ham arzon, ya'ni nima deydi, boyagi top mintalikdan pastda bo'lgan universitetlarga kontrakt to'lab viza olishingiz ochiq nisbatan qiyinroq bo'lishi mumkin. Bu albatta universitetning darajasiga qaraydi. Umuman olganimizda mana shunaqa shaklda siz Amerikaga ham borishingiz mumkin bo'ladi. Endi keling, mana ba'zi birlarda savol tug'iladiki, qanday qilib universitetlarni tanlashim mumkin? Keling, bu savolga keyingi galdagi videomizga javob beramiz. Sababi bu galgi videomizda mana shu ma'lumotlar ham nisbatan vaqtimizni chegaralab qo'ydi. Shu sababli keling, keyingi galgi videomizda demak, o'sha qanday qilib, qayerdan, ya'ni qanday darajadagi universitetni qayerdan topaman deb o'ylayotgan bo'lsangiz, aynan o'sha universitet haqida ham gaplashib o'tamiz. Xo'sh, videomiz sizga yoqdimi? Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib o'tmang hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.